أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وَمَنْ اِهْتَدَى بِهَدِهِ اِلَى يَوْمِ الدِّينِ وَبَعْدِ قَالَ تَعَالَى فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومِ وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَد۪ينِينَ تَرْجِعُونَهَا اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ Vakıya Suresinin oxirgi oyatlarida Alloh taolo aytadiki, qachonki agar ruh halqumga tiqilsa, ya'ni inson ruhi chiqayotib bo'g'ziga tiqilsa, o'shanda sizlar qarab o'tirasizlar. Ya'ni o'likning atrofidagi yaqinlari qo'lini qovushtirib, qo'lidan hech narsa kelmasdan qarab o'tirishadi o'likka. Va biz unga sizlardan ko'ra o'shanda yaqinroq bo'lamiz. O'likni yonida turgan qarindoshlaridan ko'ra Alloh aytayaptiki, biz, ya'ni o'lim farishtalari, ruhni ko'tarib keltish uchun kelgan farishtalar o'likka yaqinroq bo'ladi. Lekin sizlar ko'rmaysizlar bularni. Agar inson qayta tiriluvchi bo'lmaganda yoki sizlar qayta tiriluvchi, hisob beruvchi bo'lmasanglar, qaytarib olsanglar bo'lmasmidi mana shu o'layotgan odamni? Agar rostgo'y bo'lsanglar. Ya'ni hayot sizlarning qo'llaringda bo'lsa, Allohdan sizlar qudratlaring kuchli bo'lsa, xohishlaring, ixtiyorlaring o'zlaringda bo'lsa, nimaga yaxshi ko'rgan odamlaringni o'layotgan chog'ida qutqarmaysizlar? Qo'l qovushtirib qarab o'tirasizlar yig'lab uni atrofida. Agar kuch sizlardiki ekan, qaytaringlar shuni, deyapman. Rostgo'y bo'lsanglar. Bugun Qiyomat surasining tafsiridan 3-chi qismida mana shu ma'nolar haqida gapiramiz. Xulosa qilib aytganda, insonni ruh chiqish holati, o'sha vaqtda insonning atrofidagilar holati, qo'l qovushtirib o'tirishliklari, qo'llaridan hech narsa kelmasligi, bu narsa insonni kuchidan ustun bir kuch borligiga dalilligi va inson qanday ixtiyorisiz o'layotgan bo'lsa, ixtiyorsiz ertaga yana qayta tirilishi. Dodlasa ham, voylasa ham, bugun kunda uni atrofdagilar o'limdan olib qola olmayotgandek, xuddi shuningdek dodlasa ham, voylasa ham ertaga hech kim uni jahannamdan olib qola olmasligi. Va hokazo mana shu narsalar haqida gapiramiz. Va yana suraning oxirida inson dunyoga u behudaga kelgan emas. Behudaga kelgan bo'lganda behudaligida o'zi insonni Alloh yaratmay qo'yaverardi, yo'q qo'yaverardi. Ya'ni haligi nutfa holatida odam emas bir narsa holatida o'zi yo'q qo'yaverardi. Endi surani 3-chi qismida tafsilotga kirishdan avval surani yuqorisidan yana bir mavzularga nazar solaylik. Bu bizga bir qonun beradi chunki. Surani yuqorisidan nazar solsak, ismi nima o'zi surani dedik? Qiyomat surasi bu sura. Shuning uchun ham surani avvalda qiyomat haqida gapirdi. Keyin surani o'rtasidan keyin o'sha qiyomatga inson ishonmay qo'yishligining sababini, dunyodagi holatini gapirdi. Uki kalla bal tuhibbunal ajila va tazarunal axira. Sizlar shu o'tkinchi lazzatlarni yaxshi ko'rib almashasizlar oxiratga shularni. Hayot haqida gapirdi. Qiyomat undan keyin qiyomatdan avvalgi insonning hayoti haqida gapiryapti. Keyin mana insonning o'lishi haqida gapiradi. Kalla iza balagati taroqiya oyatidan. Bugun biz shu oyatdan boshlaymiz. Qachonki ruh insonni bo'g'ziga tiqilganda oyatidan. Yana pastroqqa tushamiz oyatlarda. Qarasak, inson hayot haqida gapiradi yana. Fala saddaqa va la solla valakin kazzaba va tavalla. U na oxiratni tasdiqladi, naki namoz o'qidi, yolg'onga chiqardi, yuz o'girdi deydi. Ya'ni dunyodagi hayot haqida gapiryapti. So'ngra dunyodagi hayotini gapirgandan keyin yana avvalroqqa qaytadi. Ayahsabul insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna.
İnsan behuda ketaman deb o'yladimi? Axir u chiqarib tashlanadigan bir mani emasmidi u? Ya'ni urug'lik. İnsan nutfa holatiga qaytyapti, qarang. Yana pastroqqa tushamiz surani. Oxirgi oyatga qarasangiz, alaysa zalika biqodirin ala yuhyil mauta. Ana o'sha zot endi o'liklarni qayta tiriltirishga qodir emasmi deydi. Yana qiyomatga borib to'qiladi. Nimani his qilyapmiz suradan? Qiyomatdan boshlanib qiyomatga tugayapti-da, shu ikki qiyomat haqidagi oyatlar asnosida insonni hayot bosqichlarini zikr qilyapti. Yo'qdan keladi inson, maniga aylanadi. Manidan nutfaga, nutfadan alaqaga, alaqadan suyakka va hokazo, go'shtga, suyakka, undan keyin inson bo'lib tug'iladi, yashaydi, o'ladi. Keyin yana nima bo'lar ekan oxiri? Qayta tirilar ekan. Mana bu narsani insonning hayot sikli deyiladi. Sura Qiyomat surasi asosan mana shu haqida gapirgan. Bu nima degani? Hayot sikli degani insonni. Tabiatda har bir narsani o'zini umrini shunday bosqichlari bor. O'shani bir hayot sikli deyiladi. Ya'ni bosqichlari umrini. Inson shunaqangi bir mahluq ekanki, boshqa mahluqlardan farqliroq shuni o'rganadi. Masalan, itlar, mushuklar, mollar, qo'ylarga qarasangiz, biror bir mahluqotni tadabbur qilib, qayerdan kelyapti-yu, qayerga ketyapti, buni o'rganmaydi ular. Keladi, ketadi hamma qatori. Lekin shu mahluqotlar ichida bir inson degan mahluq bor, hayot siklini o'rganadi hamma narsani. Mana maktablarda suvni hayot sikli o'rgatilinardi bizga. Suv nima? Qayerdan keladi, qayerga ketadi? Masalan, o'qitilinadi. Suv dengizlardan parlanadi. Atmosferaning muayyan tabaqasiga bug' bo'lib ko'tarilib borgandan keyin u yerda sovuq qatlamga borib yana suvga aylanadi. Undan keyin yana suv bo'lib yerga tushadi. Suvdan irmoqlar paydo bo'ladi. Irmoqlar qo'shilib-qo'shilib anhorlarga aylanadi. Anhorlar esa oxirib borib yana o'sha dengizga quyiladi. Bu jarayon suvni hayot sikli deyiladi. Aylanaveradi to'xtovsiz. Xuddi shuningdek keng ko'lamda fazoga qarab ham inson bu narsani tafakkur qilyapti. Yulduzlarda hayot sikli degan narsani o'rganiladi astronomiyada. Yulduz nima o'zi? Yulduz aslida osmondagi chang bulutdan iborat bo'ladi, tumanlik. Tumanlikdan keyin yulduz paydo bo'ladi. U yulduz keyin yana bir kun so'nib portlaydi. Uni o'rnida keyin yana portlaganligidan gaz tumanlik hosil bo'ladi. O'sha gaz tumanlik yana yangi yulduzlarga asos soladi. Bu yulduzlarda hayot sikli deyiladi, aylanaveradi. Inson qiziq ekanki, hamma narsani hayot siklini tadabbur qiladi, aylanish davrini. Yoki ta'bir joizsa hayot charxpalagini segan bo'ladi. Lekin o'zinikini tadabbur qilmaydi. Bizchi biz inson tarzida bizda hayot siklimiz nima? Kelamiz, ketamiz bo'ldimi? Bu charxpalak deganligimiz shuning uchun ham qarangki, shu ta'bir muvofiq deb o'ylaymiz. Chunki charxpalak shunaqa narsa, suvda aylanayotgan charxpalakka qarasangiz, masalan uni 4 ta kosasi bo'lsa charxpalakning. Ikkitasi suv tagiga kirganda, ikkitasi suv ustida turadi. Insonlarning ko'ziga faqat suv ustida turgan charxpalakning ikkita kosasi ko'rinadi. Lekin asl haqiqat bor yo'q shundan iborat emas. Birpas turib qarasangiz, o'sha ikkita tashqarida turgan kosa suv tagiga kiradi-da, suv tagida turgan ikki kosa suv yuzasiga chiqadi. Bu charxpalak aylanaveradi. İnsan hayotini ham ana shunday yuzaki qismi bor, insoniyatga ko'rinib turgan. Buki mana tug'iladi, o'sadi, o'ladi. Bu charxpalakning suvni ustidagi qismi bu. Lekin inson ko'zi ko'rmayotgan insonning hayot doirasini, charxpalagini suvni tagidagi, ya'ni inson ko'zi ko'rmayotgan g'ayb olamidagi yana hali u bosqichlari bor. Qabr bosqichi, qiyomat, undan keyin jannat yoki undan keyin do'zax. Bu charxpalakni biz hech qachon aytmaymiz-ku, bir suvni yuzasida turgan qismiga qarab bor yo'q shu ikkita kosadan iborat bo'lib. Yo'q, bu doira bu, aylanaveradi. Muhimi, Qiyomat surasi mana shu narsaga ishora qilyapti. Qiyomat bilan boshlanadi, qiyomat bilan tugaydi-da, uni asnosidagi oyatlarni hammasini xulosa qilib mavzusiga qarasangiz, insonning hayot siklini gapiradi. Hayot bosqichlari. Mana qarang, nutfeding deyapti. Undan keyin yana oldinroqqa tepaga qarasak, yashading mana, o'zingcha g'uddayib yashading. Humma zahaba ila ahlihi yatamatta.
kirilib, xonadoningizga borib, maishat qilib yashaning, deyapti. Undan ham yuqoriga qarasak, o'layotgan holatini zikr qilyapti. Joni bo'g'ziga tiqilib, hiqillagan holatini. Undan ham yuqoriga qarasak, yana o'sha hayotda yashab yurgan, noz ne'matlarga burkanib yurgan, dunyo oxiratdan afzal ko'rib yurgan holatini zikr qilyapti. Undan ham avvalroqqa qarasak, qiyomatni zikr qilyapti. Bu yuqorida aytgan ma'nolarimiz aynan tasdig'i. İnsonni hayot siklini gapiryapti. Bugungi kunda biz odamlarga oxiratni tanitishimiz uchun kerak bo'lgan tushuncha, ta'bir joiz bo'lsa, falsafa mana shu. Hamma narsani hayot siklini o'rgangandek, inson o'zini ham hayot siklini o'rganish kerak, hayot bosqichlarini. Bu charxpalakni suv yuzasida turgan ikki kosasiga qarab inson aldanmaslik kerak. Suv tagida ham hali uni davomi bor. İnsonni ham g'ayb olamida hali hayotini davomi bor. Mana shu insonni keyin amalga undaydi. Suraning 3-chi qismi mana kalla ida balag'ati taroqi oyatdan boshlanadi. Kalla yo'q, qachonki halqumga tiqilsa, ya'ni ruh bo'g'ziga tiqilsa. Kalla harfi yoki mana shu so'z o'tgan jumlalarda nimanidir inkori uchun keladi. Nimagadir raddiya uchun keladi. Endi savol bu hozir nimani rad qilyapti? Ya'ni kalla degani bekor aytibsan. Yolg'on bu gaplaring degan ma'noda keladi. Nimani yolg'on deyapti? Yolg'on deyilayotgan narsa shuki, yuqorida oyatga qarasak, undan avvalgi oyatlarga ana 20-oyatda inson hayotda yashaydigan paytida ajilani yaxshi ko'rishi uni ajiladan chalg'itishini gapirdik. Ya'ni bu nima degani? Dunyoni o'tkinchi lazzatlariga o'rganib qolishi insonni oxiratdan chalg'itadi. Endi kalla harfi hozir ana o'shuni rad qilyapti. Ya'ni bekor aytibsan. Sen o'ylamaginki bu dunyoni lazzatini, o'tkinchi dunyoni lazzatini manfaatlanib yuraveraman, bu to'xtovsiz davom etaveradi deb o'ylama. Kalla, bu sen kutmagan paytda shunday uzilasan bundan. Chunki kalla harfi ana shu banogoh degan bir ma'noda ham keladi. Ya'ni banogoh shunday bir narsani o'rtasidan beliga urib sindirib to'xtatishlik. Go'yo bir yerda ishora qilinyaptiki, inson hayotda o'lmaydigandek yashab ketaveradi. Xuddiki bu dunyoni lazzatlar tugamaydigandek unga xirs bilan davom etaveradi. Lekin u kutmagan vaqtida kalla degandek shunday uni bu lazzatlardan to'xtatuvchi o'lim keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun hadisda aytganlar: Manhumani la yashba'an. Manhumun fi al-ilmi aw fi talab al-ilmi va manhumun fi talab ad-dunya. Ikki ochko'z borki, ular to'ymaydi deganlar. Birinchisi ilmi talabidagi ochko'z ilmdan to'ymaydi. Ikkinchisi dunyo talabidagi ochko'z, u dunyodan to'ymaydi. Lekin ana shuni to'ymayotgan joyda shunday uni qirqib qo'yilishligi borligini Alloh eslatyapti. Kalla degan ana shu bo'ladi. Ya'ni to'xta deb shunday oldiga uni to'sib qo'yib, u yugurgulab dunyoga qarab ketayotgan paytda uni uzib qo'yish. Endi bu holatni siz og'irligini tasavvur qilavering. Chunki misol aytamiz. Bir bola onasini emayapti, tasavvur qiling mana, chaqaloq. Haligi chaqaloq shu emib turgan joyida hech u o'ylamaydi, men bir kun kelib shu ko'kragidan ayrilaman deb, to'g'rimi? U oldingi shitob bilan ketaveradi. To'xtovsiz emadi qo'yib bersangiz. Agar bolaga qo'yib bersangiz, kap katta balog'at ketguncha ham emaveradi. Endi tasavvur qiling, mana shu paytda shunday ko'kragidan bir kunda sug'urib uni ajratib qo'ysangiz bo'ladi. Qanaqa og'ir bo'ladi unga bu? Shuning uchun mana onalar biladi, bolani sutdan ayirishlik uchun uni birdaniga bir kunda sutdan mahrum qilib qo'ymaydi. Uni ozroq emizadi, ko'proq boshqa narsalar bilan chalg'itadi, sekin-sekin o'rgatadi ko'kragidan ayrilishlikka, so'rg'ich soladi og'ziga, ko'kragida o'rnini bossin deb, yoki unga bir shirinlik beradi, o'yinchoq beradi, sekin-sekin mana shunday qilib ayiradi. Qarabsizki, haligi bola bechora sezmay qoladi. Endi inson agar ajilani yaxshi ko'rib, ajilani tark qilib yuraversa, ya'ni dunyoni yaxshi ko'rib, oxiratni esidan chiqarib, o'limni esidan chiqarib yuraversa, o'lishi ana shunday qiyin bo'ladi. Chunki o'layotgan chog'ida xuddiki hali bir kunda ko'kragidan ayrilib tashlangan bolaga o'xshab qoladi u. Agar inson o'limi og'ir bo'lishini istamasa,
Xuddiki haligi bolani ko'kragidan og'ir bo'linishi istalmaganda sekin-sekin ko'kragidan ayrilganidek inson ham o'zini o'limi og'ir bo'lishini istamasa sekin-sekin dunyodan ayrilishni o'rganish kerak. Aks holda yomon bo'ladi o'lim insonga. Ruhi og'riq bilan chiqadi insonni. Chunki bu o'rganib qolgan ajilasidan sug'urib tashlanyapti bir kunda. Kalla degan ana shu bo'ladi. Ana shu kalla degan holatga tushdi istamasa inson o'zini sekin-sekin dunyoda u dunyodan ayirib o'rgatib yashashligi kerak. Har kunda men ertaga o'lsam kerak, o'lsam kerak deb yashasa inson agar o'lishi oson bo'ladi. Chunki bog'lanmagan dunyoga. Bu ma'noni tushunishimiz oson bo'lish uchun yana bir misol aytamiz. Tasavvur qiling, bir mashina katta tezlikda oldinga qarab ketyapti. Ana shuni shu katta tezlik vaqtida birdaniga orqaga yurgizmoqchi bo'lsangiz nima bo'ladi? Ehtimol uni ichidagi shestirnalarimi, uni yurgizib turgan, harakatlantirib turgan motori bormi, g'ildiraklarimi yorilib ketishligi mumkin. Chunki u oldinga to'xtamayman deb shitob bilan ketayotgan holatida birdan uni orqaga solsangiz, bu dosh bermaydi u narsaga. Inson ham xuddi shunday, dunyoda go'yo o'lmaydigandek shunday shitob bilan oldinga qarab ketaversa, oxirat umuman xayoliga kelmagan. Kalla deb banogoh unga to'satdan bir o'lim kelib qolsa, dunyodan ayrilishi ana shu oldinga qarab ketayotgan bir mashinani to'satdan orqaga yurgizib yuborishga o'xshaydi. Tasavvur qilavering, inson endi ichak chavog'i bu chappa teskari bo'lib ketadi. Kofir o'layotganda ko'zlari javdirashini ko'rishining sababi ham mana shundan. Shitob bilan oldinga qarab ketayotgan joyda banogoh kalla deb birdaniga orqaga qaytarildi uni. Agar u o'zini sekinlatib, oxiratga, o'limga tayyorlanib yurganda edi, uni to'xtashi ham, to'xtab keyin orqaga yurishi ham oson bo'lardi. Ya'ni o'lishi ham, jon berishi ham oson bo'lardi. Lekin inson mana shuni qilmadi. Demak, agar ana shunday qilsa inson o'lim unga og'ir bo'ladi. Ya'ni agar dunyoga mukkasidan ketib oxiratni eslamasdan, o'limni eslamasdan yuraversa, insonda jon chiqishligi shunchalik qiyin bo'ladi. Kalla idza balagatit taraqi. Yo'q, qachonki bo'g'izga tiqilsa, nima tiqilsa? Ma'lumki ruh. Mana Voqiya surasida ham aytdik, hatta idza balagatil hulqum, qachonki bo'g'izga tiqilsa. Lekin nima uchun Alloh taolo oyatda o'sha ruhni gapirmayapti? Voqiya surasida ham, mana Qiyomat surasida ham. Iza balagatul hulqum dedi, Qiyomat surasi Voqiya surasida ruhni aytmaydi, qachonki halqumga tiqilsa. Yoki Qiyomat surasida mana iza balagatit taroqi insonni bo'g'ziga tiqilsa dedi. Nega ruhni aytmayapti? Chunki ruh insonni ko'zga ko'rinmaydi. O'layotgan odamni insonlar ko'rib turadi. Va uni bo'g'ziga ruh tiqilayotganini ham sezib turadi. Uning tasdig'i u xirillab qoladi. Nimadir tiqilyapti demak ruhiga, bo'g'ziga uni. Lekin ko'rmaydi hech kim uni. Sezadi, hech kim ko'rmaydi. Shuning uchun ham Qur'onni uslubini, go'zalligini qarangki, hech kim ko'rmasdan lekin sezilgan ruhni Alloh taolo Qur'onda gapirmayapti, lekin mavzudan o'zi sezilib turibdi. Ya'ni Arab tilida aytganda foil yo'q bu yerda hozir jumlada. Iza balagati taroqi deganda iza balagati ruhu at-taroqi bo'lish kerak aslida. Ruh taroqiga, ya'ni bo'g'izga tiqilganda yoki iza balagati ruhu al-hulqum bo'lish kerak. Ruh halqumga tiqilganda, lekin o'sha ruh degan gap yo'q oyatda. Buning sababi chunki u ko'rilmaydi. Shuning uchun munosib bo'lyaptiki, uni ko'rsatmasdan lekin zamir tarzida, ya'ni fe'lni ostidagi ishora tarzida uni keltiryapti mana. Iza balagatit taroqi. Taroqi nima endi? Taroqi tarquva kalimasining ko'pligi. Har bir insonda ikkitadan tarquva bor. Tarquva degani halqumimizni yonida ikkita suyak bor mana. Ko'kragida ustida qarasangiz, ozg'in odamlarda hali bo'rtib chiqib turadi. Ikkita suyak bor bo'yinning ikki chekkasida. Ya'ni qon tomirni pastida. Ana shu ikkita suyakni tarquvatan deyiladi. Tarquvatan. Har bir insonda ikkitadan tarquva bor. Ya'ni ikkitadan bo'yinida suyak bor. Alloh aytayaptiki, ruh ana shu bo'g'izga tiqilgan vaqtida deyapti. Voqiya surasida esa nima dedi? Iza balagatil hulqum.
hulqumga tiqilsa. Hulqum degani insonning mana nafas yo'li, tomog'idagi. Demak, bir-biriga o'xshash oyat. Bir xil desak ham bo'ladi, chunki o'sha halqumning yonida ikkita suyak bo'ladi. Ruh halqumga tiqilishi o'sha ikkita suyakka ham ta'sir qiladi. Ya'ni go'yo yorilib ketgandek bo'ladi insonning bo'yinani shu paytda. Chunki bo'yinni ushlab turadigan ikkita suyak mana shu suyak ushlab turadi. Ruh aslida halqumga tiqiladi. Ya'ni nafas yo'liga. Lekin ana shuni bosimi shu ikkita suyakka ta'sir qiladi. Ya'ni insonning bo'yni yirilib ketgandek bo'ladi jon chiqayotgan paytida. Shuning uchun ham Alloh ruhni chiqish paytidagi og'irlikni o'sha ikkita suyakka nisbat beryapti. Endi siz tasavvur qilavering bu holatni. Butun jasaddagi suyaklar bormi, go'shtlar, tomirlar hammasiga bugun o'rnashib turgan ruh bor yo'q mana shu qizil ungachga, ya'ni inson nafas yo'liga kelib tiqiladi. Butun jasaddan yig'ilib, keyin shu nafas yo'lidan tomoqdan sug'urib olinadi joni. Bu paytdagi bosimni tasavvur qiling siz. Bugun oddiy suv ichganimizda agar gohida ko'proq suvni og'zimizga olib yutib olsak, inson nafas ola olmay qoladi gohida. Hatto havo gohida tiqilib qoladi tomoqqa. Inson og'ziga havoni to'ldirib, keyin birdaniga og'ziga havoni yutib olsa, gohida shu tomog'iga havo tiqilib qoladi. Endi ovqat tiqilganini qo'yaverasiz. Endi tasavvur qilingki, butun jasaddagi ruh kelib bo'g'izga tiqilgan. Bu jarayon ta'bir joiz bo'lsa, xuddiki bir katta sharni ichiga to'ldirib, dam solib, keyin uni og'zini boylab qo'ysangiz, og'zini ochganingizda uni og'ziga qanday bosim tiqiladi. Haligi qarasangiz, kerak bo'lsa shar og'zidan ovoz chiqara boshlaydi. Shardni qo'yib yuborganingizda og'zini ochib. Fisillagan, xirillagan ovoz bilan uni haligi sharni og'zidan ichidagi tiqilgan havo chiqa boshlaydi. Inson o'layotgan chog'ida xirillashligini ham sababi ana shunda. Shuning uchun biz aytdik o'tgan darsda bu jarayonni gapirayotgan oyatlarning ohangini qarang. Kalla iza balagati taraqi, qachonki ruh o'sha tarquvaga borib tiqilganda keyin ohangni qarang. Vaqila man raq. Wa dhanna annahu al-firaq. Waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Oyatlarning oxirini qarang. Hiq hiq degandek bir ovozni hissini beradigan ohang bilan yakunlangan. Nimaga inson hiqqirlayapti demak? Chunki jasaddagi bor bosim bo'g'izga tiqilgan hozir. Jon chiqyapti yani insonda. Qanaqangi kuchli iboralar bilan bu jon chiqish holatini sifatlagan Alloh taolo qarang mana. Endi savolki, har bir insonda ikkitadan turquva bo'ladi dedik. Ya'ni tomog'ida suyak. Nimaga bunda oyatda taroqi deb uni ko'plik bilan keltirdi? Ikkita bo'ladi-ku bor yo'g'i. Nimaga uni ko'plik, ya'ni taroqi degani bo'g'iz suyaklariga tiqilgan degani. Asli ikkita na bo'ladi bor yo'g'i. Buning bir ma'nosi vallohu alam hamma insonda bu narsa bo'lishligini tushuntirishlik uchun. To'g'ri, aslida har bir insonda ikkitadan suyak bor bo'ynida. O'shanga tiqiladi ruh borib. Lekin har bir insonda bu jarayon bo'ladi. Ana shu uchun bu yerda hozir taroqiyni ko'plik bilan keltirdi. Ya'ni hammani o'sha turquvalarga borib ruhlar tiqiladi degani. Hamma turquvalar degani, ya'ni o'sha suyaklarga borib, bo'g'izdagi suyakka borib ruhlar tiqiladi degani. Kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq. Ana shunda aytib qolingan bo'ladiki, man raq kim ruqya qiladi deb qolinadi. Qila aytilinadi degani. Ya'ni haligi o'likni atrofida shunaqa gap so'zlar bo'layotganini, demak, o'lik eshitib his qilib turadi. Lekin kim gapiryapti, kim aytyapti, uni bilmaydi. Chunki o'layotgan odam o'zi bilan o'zi ovora. Chunki gohida mana o'limga yaqinlashgan insonlar, lekin o'lmay qolgan insonlar yaxshi biladi bu hodisani. Alloh ko'rsatmasin, ofiyat bersin. Bir kishi agar masalan halokatga uchrasa yoki cho'ksa, xushsiz holatga yaqinlashsa, ana shu paytda inson karaxt bo'lib yotadi, atrofda hamma yugurib, odamlar yordam beringlar, yordam beringlar deb tez yordamlar chaqirilgan, kimlardir uni yuragidan bosgan, massaj qilgan, dori jo'natgan,
odamlar qiychuv yugurib yurganligini eshitadi, lekin shunday karaxt bo'ladiki, kim gapiryapti buni? Nima qilishyapti odamlar? Inson tafakkuri ilg'amay qoladi. O'zi bilan o'zi bo'lib qoladi. Ana shu uchun ham joni chiqayotgan holatdagi odam ham o'tirib o'lim to'shagida yotganda atrofidagi ana shunaqangi ovozlarni eshitib turadi. Lekin kim aytyapti bularni? Nima deyshyapti? Nima qilishmoqchi? Inson uni o'ylashga ham toqati bo'lmaydi. Qulog'iga bir chekkadan eshitib turadi u. Ana shu uchun ham majhul sig'asida kelgan qiyla. Qiyil degani quloqqa chalinyapti, ya'ni kimlardir gapirib yurdi atrofida. Kimligini bilmaydi u odam. Man roq deb odamlar uni atrofida shoshilib yurdi. Man roq degani kim buni endi bir o'qib qo'yar ekan, davolab qo'yar ekan, masalan o'zimiz tilda aytgandek chilyosini qilib qo'yish kerak tezroq o'lib qoladi hozir deb odamlar yugurib yurgan bo'ladi atrofida. Vazonna annahu al-firoq. U bo'lsa bo'ldi o'zi ayrilish vaqti kelganligini o'ylab yotgan bo'ladi. Odamlar uni atrofida olib qolsak deb yugurib yuribdi. Lekin o'lik o'zi his qiladiki bo'ldi ayrilish vaqti keldi. Qarang bu qanday bir og'ir holat. Ya'ni yaqinlari sizga hech qanday foyda bermayotganini his qilib turasiz. Hammasi lekin yugurib yuribdi. Siz esa bo'ldi men o'layapman deb yotasiz. Va donna o'ylaysizki bo'ldi o'layapman men. Annahul firoq. Firoq minad dunyo ila al-oxira. Dunyodan ayrilaman, oxiratga ketdim men deb o'ylaysiz. Shuning uchun ham inson atrofidagilarni his qiladi. O'lim holatida bu atrofidagilar ham dunyodagi atrofidagilar ham g'oyibdan kelgan farishtalar, oxiratdan kelgan farishtalar ikkalasini ham his qiladi. Chunki inson mana bu paytda dunyo bilan oxiratni bog'laydigan ko'prik ustida turgan bo'ladi. Ko'prik ustida turgan odamga ko'prikning narigi tomoni ham, uni narigi tomoni ham ko'rinib turganidek, o'lim to'shagida yotgan odamga dunyo ham oxirat ham ko'rinadi. Dunyo ham ko'rinadi uni ko'ziga, oxirat ham ko'rinadi. Shuning uchun ham gohida o'lim to'shagida yotgan odamlarda ko'rasiz, atrofimda odamlar o'tiribdi, kimlardir menga gapiryapti, yoki kimlardir masalan kofirlar bo'lsa, atrofida qo'rqib kimlargadir ko'zi ola bula bo'lib tikilayotganini ko'rasiz o'layotgan chog'ida. Demak bu ko'ryapti bu farishtalarni. Mu'min esa kulib xursand bo'layotganini ko'rasiz. Demak bu ham ko'ryapti atrofidagi rahmat farishtalarini. Ana shu uni ko'zini javdirashligi o'lim holatida atrofdagi holatni ko'rayotganidan darak bu. Oxiratni ko'ryapti chunki oxirat darvozasiga yaqinlashdi bu odam. Bunga bir hadis kelgan ishora qiladigan Sahih Buxoriyda Ubadat ibn Somit radhiyallohu anhu dan keladi. U kishi aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man ahabba liqa' Alloh, ahabba Allohu liqa'ah." Kim Allohga yo'liqishni yaxshi ko'rsa, Alloh ham unga yo'liqishni yaxshi ko'radi. Ya'ni tezroq Alloh huzuriga borgisi kelsa, agar banda Alloh ham uni tezroq o'zining huzuriga olgisi keladi. "Va man kariha liqa' Alloh, kariha Allohu liqa'ah." Kim Allohga yo'liqishni xohlamasa, Alloh ham unga yo'liqishni xohlamaydi. Ya'ni ana shunda siz biling, nima uchun mana nokaslar u bir asrlab yashayapti kofirlar. Ularni tengxo'rlari o'lib ketadi, qaraysiz mana. Bu kofir tog'ut bo'lsa 80 ga kirguncha, 90 ga kirguncha yashayveradi bu. Solih bir dehqonlar, oddiy bir odamlar o'lib ketadi 50 ga kirib, 60 ga kirib. Ana shunda o'ylamang, Alloh buni yaxshi ko'rgandan uzoq umr beryapti deb. Kariha liqa' Alloh, fa kariha Allohu liqa'ahu. Allohga yo'liqishni xohlamaydi, shuning uchun Alloh ham undan bezor. Alloh ham uni o'z huzuriga olishni xohlamaydi. Ana shunda Oysha radhiyallohu anha so'raganlar: "Ya Rasululloh, inna nakrahul maut." Axir biz ham mu'min bo'lsak-da, lekin o'limni yomon ko'ramiz-ku. Masalan, odam yashagisi keladi-ku, ya'ni. Nahot biz ham shunga tushib qolamizmi endi Allohga yo'liqishni xohlamaydiganga? Ya'ni inson o'limni orzu qilish kerakmi endi degandek savol berganlar. Shunda Rasululloh aytganlarki, "Laysa zalik." Buni nazar tutmayapman deganlar. Ya'ni Allohga yo'liqishni xohlash degani o'limni orzu qilish degani emas. Yoki o'lishdan qo'rqish, Allohga yo'liqishdan qo'rqish degani emas bu. Bu o'lim holatidagi jarayon deganlar. Hadisning davomida aytganlarki, "Innal abdal mu'min idha hadarahu al-maut bushira bi ridvanillahi va karomati." Mu'min odamga agar o'lim hozir bo'lsa, mu'minga Allohning rizvoni, roziligi,
Alloh huzurida uni nima karomatlar kutayotganligi bashorat beriladi. Ana shunda fama min shay'in ahabbu ilayhi mimma amamah deganlar. Mu'minga shu oldidagi narsadan ko'ra hech narsa yaxshi bo'lmay qoladi. Ya'ni mu'min o'layotgan chog'ida farishtalar unga Allohning roziligini va Alloh huzuridagi karomatlarni xushxabar berganda haligi banda dunyoda yashagis kelmay qoladi. Ana shunda siz ko'rasiz, mu'min o'layotgan paytda shunday atrofidagilar yig'ilib, chinqirib olib qolishga harakat qilib, hali ukol jo'natgan, hali dori jo'natgan, hali unga elektr toki jo'natgan, olib qolib yuragini ishlataylik deb u bo'lsa, o'lgisi kelaveradi. Ya'ni qo'yinglar meni tinch qo'yinglar degandek bo'ladi. O'layman degandek his qilasiz uni. U yashashni istamaydi. Va chunki u ko'rdi u Alloh huzurida nimalar kutayotganligini, nima qiladi endi dunyoda. Ana shunda qancha harakat qilmang siz atrofidagilar mu'minni olib qola olmaysiz. Mu'min o'z ketishni istaydi. Alloh ham uni olishni istaydi shunda. Chunki ahabba liqo Alloh fa ahabba Alloh liqo ahdiganlar. Allohga yo'liqishni xohlayapti bu banda o'zi o'layotgan chog'ida. Alloh ham shunda unga yo'liqishni xohlaydi deganlar. Va innal kafir kofir bo'lsa ida hudir unga o'lim hozir bo'lgan paytda bushro bi saqotillahi va iqobi Allohning noroziligi va iqobi unga xush xabar beriladi. Shu xabar bu ya'ni. Shunda fama min shay'in akroh ilayhi mimma amamah deganlar. U oldida ko'rgan narsalardan unga yoqimsiz narsa bo'lmaydi. Ana shunda ko'rasiz, atrofdagilarga yopishib meni olib qolinglar, qutqaringlar meni deb qichqirib yotganligini ko'rasiz. Biror narsa qilinglar deb baqirib yotganini ko'rasiz. O'layotgan odam o'lishni istamaydi. Fakarihalloh liqo'a. Alloh ham shunda unga yo'liqishni istamaydi. Ana shunda ehtimol tabiblarni ishga solib yoki boshqa narsalarni dori-darmonni ishga solib ehtimol olib qolinish mumkin. Alloh yomon ko'rgandan bo'ladi. Alloh uni yaxshi ko'rgandan hayot berayotgan bo'lmaydi o'shanda unga. Alloh uni yomon ko'radi, daf bo'l deydi. Lekin baribir inson borki o'lish kerak bir kun. Alloh yomon ko'rib dunyoda yashab yuravermaydi u. Shuning uchun ham endi tasavvur qilingki, ruhi uni jasaddan chiqishi qanday og'ir bo'ladi. Chunki Allohga yo'liqishni istamayapti ruh. Alloh ham yo'liqishni istamaydi. Ya'ni Alloh uni o'zining huzuriga ko'tarishni istamaydi. Ruh shunchalik demak jasadda chiqishi qiyin bo'ladi ana shunda. Ana shunga biz Nazi'at surasini tafsirda ham ishora qilgandik. Ya'ni Nazi'at farishtalar bor, Nashitot farishtalar bor. Insonning ruhini sug'urib-sug'urib chiqmayman degan ruhni, Allohga yo'liqishni istamaydigan ruhni sug'urib oladigan farishtalar bor. Allohga yo'liqishni istagan ruh mu'min bo'lsa, xuddiki xamildan qir sug'urgandek shunday bir arqonni ipini yechib yorgandek osonlik bilan jasaddan chiqib ketishligi bu nashitot deyiladi. Ya'ni yengil osongina jasaddan ruh yechib ketishligi. Ana shunday uni ruhini oluvchi farishtalar bor. Endi vaqila man roq degan oyatga yana to'xtalaylik. Qila man roq kim ruqiya qiladi uni deb qolinadi atrofida. Bu oyat ikki xil tafsir qilingan. Oyatning birinchi ma'nosi farishtalar deyilgan. Ya'ni roqni aslida ruqiyani ma'nosi ko'tarish degani. Farishtalar degan tafsirga ko'ra oyatda shunday ma'no chiqadiki, inson ruhi chiqayotganda inson uni atrofiga farishtalar kelganini ko'radi. Farishtalar bir-biriga qarab aytishadi, kim buni ruhini ko'taradi? Ya'ni rahmat farishtalari ko'taradimi? Yoki azob farishtalari ko'taradimi? Jannat kafaniga kafanlanib ruhi ko'tariladimi? Jahannamdan keltirilgan kafanga kafanlanib ruhi ko'tariladimi? Buni ham Nazi'at surasining tafsirida aytgandik. Ana shunda farishtalar bir-biriga savol beradi. O'layotgan odam esa buni eshitib turadi. Uni ko'zi o'ynashi, xavotiri ana shundan. Ya'ni farishtalar bir-biriga qarab aytayapti, kim buni olib ketadi, deyapti. Bu holatni tasavvur qilishingiz uchun bugun dunyoda Alloh ofiyat bersin. Agar hali mirshablarni qo'liga tushsangiz, mana shu holatni his qilasiz. Ya'ni uni bir azoblashga olib ketishadi gohida bir insonni, gohida esa olib chiqib qo'yib yuborishga olib ketishadi mirshablar kelib uni. Siz shunda haligi suyishga olib ketilayotgan quyondek bo'lib, qo'loyog'ingiz hech narsa qo'lingizdan kelmaydi, bog'langan ana shu holatda o'sha o'lim holatini his qilasiz. Ya'ni siz turibsiz, jasadingiz yotibdi to'shakda. Farishtalar kelib sizni qayerga olib ketishdi, maslahat qilishyapti.
Xavotirni tasavvur qiling endi bu holatda. Kim olib ketadi buni? Jannat kafaniga kafanlaymizmi? Jahannam kafaniga kafanlaymizmi? Do'zaxgami? Ya'ni sijjinga yoki 50 inga olib ketamizmi? Qayerga olib ketamiz buni? Farishtalar bir-biriga ana shunday qilib savol berishadi. Man roq degani kim ko'taradi uni? Oyatning birinchi tafsiri mana shunday. Bu İbn Abbas radhiyallohu anhumadan kelgan tafsir. Buni yuqorida aytganimizdek Naziat surasida aytilgan ma'nolar quvvatlaydi. Ya'ni naziat olib ketadimi buni? Nashitot olib ketadimi? Oyatning ikkinchi tafsiri esa vaqila man roq deganda insonlar nazarda tutilmayapti. Kim bunga ruqya qilib qo'yadi? Ya'ni inson o'layotganda uni yaqinlari atrofida tipirchilab uni o'qitaylik, shilyosin qilaylik, biror narsa qilaylik, domlani chaqir, tabibni chaqir, yugurib qolishadi. Kim bor yaxshiroq o'qib qo'yadigan, dam soladigan deb yugurib qolishadi atrofidagilar. Bu nimadan kinoya? Insonlarda bir xislat bor. Eng oxir chorasiz qolganda har qanday inson Allohga yalinadi. Hatto tabiblar. Tabiblar gohida ko'rasiz, jarrohlik amaliyotidan chiqib kelishadi, biz qo'limizdan kelganini qildik, lekin hayoti xavf ostida, Allohdan so'ranglar, boshqa hech narsa qila olmaymiz, chiqib kelishadi. Ana shu paytda ko'rasiz, haligi o'likni yaqinlari domlaga yugurgan, sadaqa qildigan, biror bir domlani olib kel, o'qi degan, chilyosin qilsin degan tabiblar chunki qo'limdan hech narsa kelmadi, deyapti. Oyat hozir mana shunga ishora qilyapti. Inson shunaqangi aslida nomardki, hech choras qolmagandan keyin Allohga yalinadi. Aslida avvaldan Allohga yalinish kerak. Lekin Allohning qudrati shunda baribir ham ko'rinadiki, insonga oxirgi lahzada bo'lsa ham insonni o'zini ustiga o'zini hujjat qiladi, baribir shu Allohdan deb inson yalina boshlaydi Allohga. Yashasa ham endi shu Alloh yashatadi, o'lsa ham endi shu Alloh o'ldiradi deb inson iqror bo'ladi. Mana bu insonni burchakka qisilishi, o'zini ustiga hujjat qoyim qilinishi. Ya'ni agar sen o'zing bo'lsang dunyoda, o'zingcha o'zing kelib, o'zingcha o'zing ketayotsang, nimaga sen mana yerda o'zingni olib qola olmayapsan yaqiningni? Nimaga Allohga iltijo qilib qolding o'layotgan chog'ingda? Demak, e'tirof etyapsan, seni ustingda qandaydir kuch bor. Uni kuchiga qarshi tabib ham hech narsa qila olmaydi, uni kuchiga qarshi boshqa bir sehrgar ham hech narsa qila olmaydi. Faqat shu Qur'on o'qibmi, unga bir dam solibmi, foyda bo'lishi mumkin deb o'ylab qolasan ana shunda. Ha, demak sen Allohning kuchigina bu yerda ishlaydi degan narsaga iqrorsan. Nimaga shuni inson avvalroq iqror bo'lmaydi? Ya'ni ayni oxirgi lahzada hech chora qolmagandan keyin dam solishga kirishib qoladi inson. Hayotda hozir buni misolini ko'rasiz. Bir odam sehrlanib qopti deydi, tabibga bordik, bo'lmadi. Endi bir oxiri o'qitaylik deb keldik deydi. Yani nimaga oxiri o'qitaylik deb keladi? Avvalroq Allohning kuchi ishlamaydimi ya'ni? Yoki gohida mana farzand ko'rolmay yuradi bir inson, hamma narsani qildik, endi bir o'qitaylik deb keldik deydi. Yani nimaga hamma narsani qilib endi bir o'qitaylik deb keladi inson? Yani avvaldan Allohning kuchi esiga kelmasdan, hech narsa qo'ldan kelmay qolgandan keyin Allohning kuchi esiga keladi. Avvalroq qayerda edi odam? Lekin shunda ham kech emas. Alloh bu bilan hujjatni qoyim qiladi insonga. Ko'rdingmi? Aylanib-aylanib baribir Allohga iltijo qilishdan boshqa yoqqa bora olmaysan. Ila robbika yawma idinil masaq deydi shuningchun. Haydalanishing Allohning huzuriga, Robbingga bo'ladi xolos. Boshqa nola qiladigan odaming qolmaydi musibat vaqtida. Shuning uchun ham yuqorida Voqiya surasida ham aytdik mana. Hatta iza balagatil hulqum falawla iza balagatil hulqum va antum hayna idin tandurun. Ruh bo'g'ziga tiqilganda qarab o'tirasizlar qo'llaringizni hech kimasdan ya'ni qul qovushtirib. Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sodiqin. Agar qayta tiriltirilmaskansizlar, hisob bermaskansizlar, qaytarib olinglar unda tabibni chaqiringlar, polbinni chaqiringlar. Alloh agar bu dunyoda hukmi o'tmaskan mana. Nimaga Alloh hukmiga borib qoldinglar yugurib endi ular chog'da? Chaqir, polbinni chaqir, tabibni chaqir, olib qolchi, olib qolalasan hamma. Tarji'unaha, qaytaringlarchi, in kuntum sodiqin deydi mana. Lekin hayhot, qaytara olmaydi. Inson buni aslida dunyoda his qilish kerak. Ular chog'da qaytara olmayapsanmi mana? Oxiri Allohga yalinib, janozangni ko'tarib kelasanmi? Mullaning oldiga hayotligingda jasading borish kerak aslida shu masjidga. Allohning hukmiga. Vaqila man roq degani demak ana shu. Va zanna annahul firoq. O'lik bo'lsa bunda ayrildim o'z dunyodan deb o'ylab yotadi. Endi qarangki, Alloh shu yerda
hamma bilan o'zi bilan o'zi bo'lib yotgan holatida o'lik o'zi bilan o'zi, uni yaqinlari atrofida o'zi bilan o'zi, lekin xuddi shu yerda Alloh o'zi o'tirgandek qilib gapiryapti, qarang. Ya'ni shu jarayonni shunday sifatlab beryaptiki, xuddiki u yerda bir ko'rib turgandek. Rostdan ham chunki Alloh ko'rib turgan. Rostdan ham chunki Allohning elchilari o'sha yerda turgan bo'ladi. Bu bir iqror edi aslida kofirlargaki, u yerda faqat o'layotgan odam va uning yaqinlarigina emas, uning atrofida qancha farishtalar ham turgan bo'ladi. Shuning uchun Voqiya surasidagi oyatga qarang. Va nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun degan. Holbuki o'shanda u o'likka sizlardan ko'ra biz yaqinroq bo'lamiz, lekin ko'rmayotgan bo'lasizlar. Shuning uchun ko'ras joni uzilayotgan odamni atrofida o'tirgan odam oxiratni his qilib qoladi. To'g'ri, qalbini mog'or bosib ketgan, yuragi tosh bo'lib ketgan odam bo'lsa, u o'lik unga hech qanday oxiratni eslatmay qo'yadi. Lekin yuragida bir ozgina bo'lsa ham iymon uchquni bor odam, joni chiqayotgan odamni atrofida o'tirsa, o'likni ko'rgandan keyin jon uzilishligini, oxiratni eslamay iloji yo'q. Chunki u yerda Alloh aytayaptiki, biz ishtirok etayotgan bo'lamiz, deyapti. O'sha jarayonda atrofda o'lim farishtalari yoki jannatni yoki dozaxiy qilish uchun olib ketayotgan uni ruhini farishtalar hamma to'da bo'lgan. Bu narsa u o'likda atrofida turganlarga ta'sir qiladi. Lekin la tubsirun deb. Sizlar esa uni ko'rmaysizlar. Kalla idza balagati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Endi o'rni kelganda mana ruqiya haqida ham gapirishligimiz kerak. Ruqiya nima o'zi? Ruqiya insonni o'qishlik, Qur'on o'qib dam solish, duo o'qib dam solishlik. Albatta uni aqida darslarida gapirganimizdek shirki bor va uni joiz ko'rinishi bor. Inson o'ziga o'zi ruqiya o'qishligini hech qanday zarari yo'q. Birovga ruqiya o'qib qo'yishligini ham hech qanday zarari yo'q. Birov o'zicha kelib unga ruqiya o'qib qo'ysa, ijozat berishligini ham zarari yo'q. Lekin ruqiyani ikki xil kayfiyati bor. Mana bu narsalar yaxshi emas. Birinchisi, borib birovdan ruqiya o'qib qo'ying meni deb talab qilish. Chunki bu jannatga hisobsiz kiradigan 70 ming kishini sifatiga zid. Meni o'qib qo'ying deb borib birovdan so'rashlik. Chunki bu Allohga o'zi inson bog'lanishligiga zid. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu oldiga bir kishi kelib, menga ruqiya o'qib qo'ying degan ekan. Shunda Sa'd ajaltani la nabiyan irqi bi nafsik aw irqi nafsak deganlar. Sen meni nima payg'ambar deb o'ylaysanmi? O'zing o'qi o'zingga deganlar. Demak, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu mana bu so'zlardan chiqyaptiki, yaxshi emas inson borib birovga o'zini o'qib qo'ying meni deyish. O'zini o'zi o'qsin, nima? Alloh unikini mustajob qilmayman deganmi? Yoki nima, boshqa odam payg'ambarmiki, uniki aniq mustajob bo'ladi. Ha, shuning uchun ham sa'at aytayaptilar, men payg'ambarman senga, o'zing o'qi o'zingni deganlar. Mana bu birinchi yomon ko'rinishligi ruqiyani. Ikkinchi bir yomon ko'rinishi ruqiyani kasb qilib olish, shuni orqasidan kun ko'rib. Chunki bu narsa u ruqiyada ixlosga putur yetkazadi. Qachonki ruqiyada ixlosga putur yetsa, u ruqiya ta'sir qilmaydi. Chunki bu odam pul uchun, dunyo uchun ruqiya qilayotgan bo'lib qoladi. Albatta ruqiyada haq olish joiz, lekin buni kasb qilish, shuni orqasidan kun ko'radigan bo'lib qolish bu narsa joiz emas. Wa dhanna annahu al-firaq. Mayit ana shu paytda qisqasi dunyodan ayrilish kerakligini his qilib yotadi. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقُ Ana shunda boldir boldirga o'raladi. Ya'ni buning birinchi ma'nosi inson jon chiqishligida tipirchilab oyog'i oyog'iga o'raladi, chalishadi. Masalan qarasangiz, inson biror joyi og'risa, oyoqlari oyoqlariga chalishib, inson tipirchilay boshlaydi ya'ni. Oyatni hozir ma'nosi ana shu. Joni chiqayotgan odam ruhi bug'izga tiqilganda oyoqlardan ruh chiqqandan keyin oyoqlar tirishib bir-biriga chalkashib chalisha boshlaydi. Iltaffatis saqu bisaq deganim shu. Boldir boldirga chalishadi. Oyatning ikkinchi ma'nosi boldir boldirga chalishadi deganda bu Ibn Abbos radhiyallohu anhu modan kelgan bu ham.
U kishi aytgan ekanlar, "Axiru yawmin min ad-dunya va awwalu yawmin min al-akhirah" deb tafsir qilganlar. Boldir-boldirga chalishligini. Dunyoni oxirgi kuni oxiratni birinchi kuniga bog'lanayotgan bo'ladi ana shunda. Dunyoni boldiri oxiratni boldiriga bog'lanadi. Ya'ni bu majoziy gap. Dunyo oxiratga bog'lanadi deganlar. Bu ham bir tafsir. Bu tafsirlar o'rtasida hech qanday ziddiyat yo'q. Dohak rahimahulloh aytgan ekanlar, "Iltafati saqu bis-saq" deganda ahlul mayyit yujahizunal jasad au ahli dunya yujahizunal jasad va ahlul akhirah yujahizunar ruh. Dunyo ahli o'lik atrofidagilar ana shunda jasadni jihozlaydilar, yuvadi, kafanlaydi. Oxirat ahli maloyikalar esa ruhni jihozlaydi ana shunda. Ruhini ham ular kafanlab xushbo'yliklarga solib, mu'min bo'lsa, kofir bo'lsa jahannam kiyimlariga solib Allohning huzuriga olib ketishadi. Demek, saqdan maqsad bu yerda dunyo ahli va oxirat ahli deb tafsir qilyaptilar. Dohak rahimahulloh. Iltafati saqu bis-saq boldir-boldirga chalishganda. Bu ma'nolar o'rtasida hech qanday ziddiyat yo'q, yana takrorlaymiz. O'zimiz tilda sodda qilib aytganda bu narsani tushunmoqchi bo'lsangiz, o'zimizda bir aytishadiki, inson ishi tig'iz bo'lib holati bir tang bo'lganda ikki oyog'i bir itikka tiqildi deydi. Yoki oyog'ini quliga olib yugurdi deydi. Ana shu ikki oyog'i bir itikka tiqildi degani iltafati saqu bis-saq degani. Ya'ni juda ham tang holatga tushganligidan kinoya bu insonni. Boldir-boldirga chilashib, chalishib boldir-boldiriga bog'landi. Ya'ni inson qattiq qiyinchilikka tushdi degan ma'nodan kinoya bu. Yoki yuqorida ulamolar aytgandek, dunyoni birinchi oxirgi kuni, oxiratni birinchi kuniga bog'lanishligidan kinoya. Faltafati saqu bis-saq boldir-boldirga bog'langan. Ila robbika yawma idinil masaq. Ana shunda masaq, ya'ni buni haydalanish joyi Robbingizga. Ruh Alloh huzuriga ketadi, boshqa joy yo'q bo'ladigan. Shuning uchun ham insonni ruhi insonni mana qarasangiz, uxlayotgan paytida va uyg'oqlik paytida shuni ta'sirini sezasiz. Ya'ni inson uyg'oqligida ruhi jasadida bo'ladi. Shuning uchun ham uyg'oq odamga agar uyg'oq odamni ko'tarsangiz masalan uxlagan odamni ko'targandek og'ir bo'lmaydi. Chunki uyg'oq odamni ruhi uni yuqoriga tortib turadi. Uyg'oq odamni. Uning jasadida hali ruhi bor-da uyg'oqligida. Uxlaganda esa ruh qisman jasaddan tashqariga chiqadi. Shuning uchun ham jasad yerga tortiladi. Uxlagan odam ana shuning uchun ham og'ir bo'ladi juda ham. O'lik ham shuning uchun og'ir bo'ladi. O'likdagi og'ir deydi masalan bizda. Aslida u odam tirikligida ham o'sha vazn. O'likligida ham o'sha vazn. Lekin inson ichida ruh bor ekan, ruh yuqoriga intilib turadi. Alloh huzuriga. Mu'min bo'lsin, kofir bo'lsin, ruh tepaga tortiladi. Shuning uchun inson ruhi chiqqan zahoti tepaga chiqishlikni boshlaydi. Farishtalar uni ko'tarib chiqishni boshlaydi. Mu'min bo'lsa Alloh huzuriga olib ketishadi. Kofir ruhi bo'lsa, u ham tepaga chiqadi, lekin osmon eshigi unga ochilmagandan keyin osmondan uloqtirib tashlab yuboriladi yerga qaytarib. Demak, mu'minning ruhi bo'lsin, kofirning ruhi bo'lsin, o'lganda tepaga qarab chiqadi u. Ana shuning uchun ham yuqoridagi zotga qarab ketishligiga ishora qilib, ila robbika yawma idinil masaq deyilyapti. O'sha kunda haydalish, masaq degani borish joyi Robbingizga bo'ladi. Mana bu bilan hozir kichik qiyomatini tushuntirildi insonga. Hech kim foyda bera olmadi uning atrofida. Yig'lab qolaverdi hamma qul qovushtirib. Va xohlasin, xohlamasin, ixtiyorisiz Alloh huzuriga qaytarildimi? Bunga biz iqrormizmi? Xuddi ana shunday ertaga qiyomatda ham yig'lasin inson, uni atrofidagilar uni olib qolishga harakat qilsin. Kerak bo'lsa payg'ambar uni olib qolaman desa ham agar mu'min bo'lmasa, amal qilmasa hech kim uni olib qola olmaydi. Ila robbika yawma idinil mustaqor. Oxir oxiri borib qaror topilinadigan joy Robbingizga bo'ladi degan. Hech kim uni olib qola olmaydi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Hech kim Allohdan uni to'xtatib qola olmaydi. Demak, oyatda hozir kichik qiyomat bilan, o'lim bilan katta qiyomatga ishora qilinyapti. Endi ruh chiqish holatini gapirgandan keyin
O'sha ruh chiqayotganda ana shunaqa boldirib-boldiriga chalishib, qiynalib ruh chiqqan odamni dunyodagi holatini gapiradi. Fala saddaqa va la solla. U na tasdiqladi bu kunni, oxiratni, naki namoz o'qidi u. Namoz ahamiyatini qarang. Dinni ana shunday rukni bo'lganligi uchun ular chog'ida oyoq-oyog'iga chalishib, qiynalib o'lgan odamni nimaga bunday bo'layotganini tushuntirganda, chunki u benamoz edi, deyapti mana. Na tasdiqladi u oxiratni, ya'ni amal qildi o'shanga. Naki namoz o'qidi, deyapti. A bundan ortiq namozga ahamiyatiga dalil bo'ladimi? Ya'ni mu'min bo'lsin, xo'p, o'sha odam kofir bo'lsin, bundan ortiq unga tahdid bo'ladimi? Inson o'layotganda boldirib-boldiriga chalishib, qiynalib, ruhi bo'g'ziga tiqilib, ingirayotgan holatini sababini aytayapti, chunki benamoz edi, deyapti. Vala solla. Na namoz o'qidi, deyapti. Shuning uchun ham benamozlar ikkiga bo'linadi. Birinchisi mutlaqo o'zi Allohni ham, oxiratni ham, jannatni ham, do'zaxni ham inkor qilib benamoz bo'ladi. Ular mana la soddaqo degan turkum ostiga kiradi. Tasdiqlamaydi hech narsani. Va kazzaba degan turkum ostiga kiradi bular. Lekin kazzaba deyapti mana. Ikkinchi turlik benamozlar borki, to'g'ri, ular tasdiqlaydi, jannat deydi, do'zax deydi, oxirat deydi. Lekin baribir namoz o'qimaydi. Mana bular va tavalla degan turkum ostiga kiradi. Ya'ni aqida ilmida buni kufr i'roz deyiladi. Yuz o'girdi, deyapti mana. La soddaqa va la solla, na tasdiqladi, na namoz o'qidi, lekin bu nima qildi? Lekin kazzaba. Birda bo'lsa yolg'onga chiqarib namoz o'qimadi va tavalla. Bir bo'lsa yolg'onga chiqarmasa ham yuz o'girib yurdi namozdan. Tavalla degan yuz o'girib yurish degan, yolg'onga chiqarmasa ham. I'roz ya'ni teskari qarab yurish, ko'rmagandek bo'lib. Ana oyatda hozir hamma benamozlarga ishora bor berdi. Takzib bilan benamoz bo'lganlarga ham, ya'ni yolg'on deb bu namozing yolg'on deb benamoz bo'lganlarga ham va tavalli bilan benamoz bo'lganlarga ham. Tavalli degani ya'ni xo'p deb turib lekin bilganini qilib yuravergan, yuz o'girib. Ana shularda hammasiga tahdid kelyaptiki, oyatda o'layotgan chog'ida joni chiqayotganda bular mana shunaqa qiynaladi, deyapti. Walakin kazzaba va tavalla. Bu yuqoridagi soddaqa va sollani ziddi, kazzaba va tavalla degan. Summa zahaba ila ahlihi yatamatta. So'ngra u ahlini oldiga kirilib bordi. Qarang, dunyodagi holatini qanday sifatlayapti. Ya'ni inson ahlini oldiga kirilib bordi degani yatamatta, inson kirilib bo'ynini cho'zib g'uddayib yurishligiga yatamatta deyiladi. O'zidan o'zi bir narsa deb o'ylaydi odam, kirilib xuddiki yerlarni tepkilab teshkidek bo'lib yoki bo'ynini cho'zib toqqa yetkidek bo'lib yuradi o'zi. Ana shuni yatamatta degan. Cho'zilib, kirilib ahliga bordi u. Summa zahaba ila ahlihi yatamatta. Bu nima degani? Inson uyidan chiqar ekan, uyiga qaytganda iloji yo'q, yo jannati yo do'zaxi bo'lib qaytar ekan. Ana shuni bilib oling. Hozir uyingizdan chiqasiz, shuni biling, yo jannat yo'liga chiqasiz, qaytib kelganingizda jannatli bo'lib qaytib kelasiz shunda. Yo jahannam yo'liga chiqasiz, uyingizdan chiqqaningizda jahannamiy bo'lib qaytib kelasiz. Uchinchi yo'l yo'q. Uyga chiqish uydan va uyga qaytishlik, ana shuning uchun ham qarang, Qur'onda mana shu narsaga e'tibor beriladi. Summa zahaba ila ahlihi yatamatta deyapti. Ko'chada kufrni qilib, keyin uyiga kofir bo'lib g'uddayib bordi bu, deyapti. Bu yana bir yorqin dalili Imom Muslimda kelgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Kullun nasi yaghdu." Hamma odamlar ertalab yo'lga chiqadi deganlar. Ertalab mana ishga ketadi hamma. "Faba'u nafsahu famu'tiquha aw mubiquha" deganlar. Kimdir o'zini nafsini jahannamdan sotib olib ozod qiladi yoki jahannamga tiqib keladi kechqurun deganlar. Boshqa uchinchi shaxs yo'q. Erta tongda uydan chiqadi insonlar. Kimdir o'zini nafsini sotib oladi Allohdan, ya'ni jahannamdan qutqarib oladi deganlar. Yoki Alloh huzuriga sotadi nafsini da jahannamdan qutqarib oladi o'zini deganlar. Yoki kimdir esa mubiquha o'zini jahannamga tiqadi deganlar. Hech qachon uyga qaytib kelgan paytida. Qarang, shuning uchun nimani olib kelyapsiz kechqurun uyingizga? Jannatmi, do'zaxmi? Boshqasi yo'q.
Bu narsa hattoki sizni ahli oilangizga ham ta'sir qiladi. Jannatni olib kelsangiz ahli oilangizga ham shu ta'sir qiladi. Ko'chadan jahannamni olib kelsangiz ahli oilangizga ham shu ta'sir qiladi. Qanday qilib men jannatni olib kelaman yoki jahannamni olib kelaman desangiz, ko'chada nima amal qilishingiz bilan. Yana bundan-da ochiq bir dalil bunga. İmam Ahmed o'zlarining musnadlarida Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan hadis rivoyat qiladilar. Peygamber sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ma min xorijin yaxruj illa bi babihi royatan. Royatun bi yadi malak va royatun bi yadi shayton. Fa in xoraja lima yuhibbullohu ittaba'ahu al-malak bi royatihi, fa lam yazal tahta royati al-malak hatta yarji'a ila baytihi. Wa in xoraja lima yuskitulloh ittaba'ahu ash-shayton bi royatihi." فَلَمْ يَزَلْ تَحْتَ رَوَيَةِ شَيْطَانِ حَتَّى يَرْجِعَ اِلَى بَيْدِهِ Kimi ki üyden çıksın, onun eşiğine teki de ikide bayrak durgen bulan digerler. Bir bayrak, farıştanın kulda durgen bulan. Bir bayrak, şeytanın kulda durgen bulan. Eğer üyden çıkıcı Allah'ını razı kılaydıgen narseler için çıksın üyden. O hak işi bulsun, kasb-ı karı bulsun. Uşandan maksat halal yiyiş, halal yediriş. Allah da diniga xizmat qilish halol yo'l ya'ni Allohni rozi qiladigan yo'l bilan uydan chiqsa farishta bayrog'i bilan uning ortidan ergashadi deganlar. Farishtaning bayrog'i tagida yurasiz. Toki uyiga qaytib kelguncha farishtaning bayrog'i tagida yuradi deganlar. Agarda Allohni norozi qiladigan ish uchun uydan chiqsa deganlar. Shayton bayrog'i bilan unga ergashadi. U shaytonning bayrog'i ostida yuraveradi to kechqurun uyga qaytib kelguncha deganlar. Yoki qachon qaytsa ham uyga qaytguncha. Ha demak, mana uydan chiqqanda odam yo jannatilik uchun chiqar ekan qarang, ko'chaga chiqqan. Yo jahannamilik uchun chiqar ekan, qarang nima uchun chiqyapsiz. Qaytganingizda ham xuddi shunday. Yo farishtaning bayrog'i tagida jannati bo'lib qaytasiz, yoki shaytonning bayrog'i tagida jahannami bo'lib qaytasiz. Uchinchi yo'l yo'q. Kullun nasi yagdu. Hamma insan ana shunday yo'lga chiqadi. Ha shuning uchun ham bugun inson fikr qilish kerak, ya'ni nima bilan chiqyapti ko'chaga va nima bilan kelyapti uyiga. Inson ko'chada nimani topsa uyiga olib keladi. Ko'chada harom harishni qilsa ham uyga kelib gapirib beradi xotiniga shuni. Kimlardir boplab pulini oldim deb xursand bo'lib xotiniga gapirib beradi. Kimnidir urdim deb xursand bo'lib g'uddayib kirilib xotiniga gapirib beradi kelib. Ana shunda demak ahli oilani ham roli katta. Ya'ni eri uyga kelib uni nimani gapirib beryapti u? O'shanda u ma'siyatni gapirib berayotgan bo'lsa, undan eridan pahlavon yasab, uni qo'ltig'iga suv purkab, undan daho yasab, zo'r qilibsan, boplabsan, sendan zo'ri yo'q deb, uni agar shunaqangi gijgijlab tursa, Abu Lahab xotindan farqi bo'lmaydi. Shuning uchun ham qarang, Abu Lahab ko'chada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga azor berardi. Kelib xotiniga uyda gapirib berardi. Xotini olovga kerasin bo'lib bunga gijgijlab, unga yanada qo'shimcha qilardi. Ya'ni olovga o'tin tashardi. Yaxshi qilsan, battar bo'lsin u Muhammad. Uni yanada boplagin, undan ham yomon qilgin deb xotini uni gijgijlardi. Ana shu dunyoda qanday qilgan bo'lsa, Alloh aytdiki, "Va maratuhu hammalatul hatob." Ana shu Abu Lahabni Abu Lahabligiga uni olovga o'tin qiyoqqan xotini jahannamda uni ustiga o'tin yoqaladi dedi. O'tin ko'targan xotini. Bunda ahli oilani ham roli katta demak. U jannatiy narsani olib kelsa uni rag'batlantirishligi, gijgijlashligi jannat yo'liga. Ana unga uni shijoatlantirishligi kerak. Ma'siyat, munkar unaqangi yo'lga emas. Shuning uchun ham bugun hayron qolasiz. Nahot mazlumlarga zulm qilayotgan zolimlarning xotini, bolasi yo'q uyda. Hammamiz zolimdan bezormiz, to'g'rimi? Nahot o'sha zolimning uyida xotini yo'q. Nahot o'shaning uyida bir bolalari yo'q. Ya'ni zolim borib masalan bir odamni jo'rmay qiladi. Qamatadi borib bir odamni. Uni ham uyida bechora mazlumning xotini kutib o'tirgan bo'ladi. Uni ham uyida bolalari kutib o'tirgan bo'ladi. Kutib o'tirgan holida o'sha mazlumni oldiga, mazlumni xonadoniga, o'sha mazlum xotinini oldiga, bolalarni oldiga qaytmaydi. Mana bu zolim bo'lsa, xuddi palonchani qamadim, palonchani urdim, palonchani so'kdim deb mirshablar mana uyiga xuddi deb kirilib boradi. O'shanda ana u xotin uyda o'tirgan, ana u bola nahot shu narsani his qilmaydi. Bu erim hozir
Kimnidir? Mana men hozir uni yerimni kutib o'tirganimdek, bolalarim otasini kutib o'tirganidek, yerim hozir qamoqqa tiqib kelayotgan, mavodi ham uyida uni ham kimdir kutyapti? Xotini kutyapti uyida uni ham. Bolasi kutyapti uni ham uyida. Men qanday kutayotgan bo'lsam, ular ham uni kutyapti. Ularda nima aybi bor bu yerda ya'ni? Buni o'sha ayol, o'sha bola his qilmaydimi? Ana shu uchun Alloh bu zolimlarning ahlini ham Qur'onda zikr qilib ketgan. Chunki ular odatda his qilmaydi ana shu narsani. Aksincha o'sha zolim tog'ut erlardan pahlavon yasab, daho yasab, ularga yanada olovga kerosin sepib o'tin qilib beradi. Bularni o'ldirish kerak hammasini. Bularni ana shunday qamatish kerak hammasini deb unga yanada gijgijlaydi. Ana shu uchun Qur'onda Alloh taolo ahlini ham qo'shib zikr qiladi. Zolimni aslida ahli zolim qiladi. Ota-onasi, xotini, bolasi uyda o'tirib olib undan katta bir pahlavon odam qahramon yasaydi. Ana shu uchun ham keyin u uyga har safar kelganda qandaydir katta bir zulm bilan kelishni istaydi. Nimadir bir tashqarida katta bir narsalarni qoyillatgandek qilib kirilib kelishni istaydi uyga. Shuning uchun ham Alloh bu yerda summa zahaba ila ahlihi yatamatto ahlini zikr qilyapti. So'ngra u ahlini oilasini oldiga kirli bordu. Bu narsani biz Mutaffifin surasining tafsirida, Inshiqoq surasining tafsirida ham gapirgandik. Dunyoda haromni qilib, zulmni qilib, ahliga kirilib borgan odam jannatda surularda ahli bilan, oilasi bilan xursand bo'lib kirilib o'tira olmaydi. Shuni bilib oling. Chunki Alloh taolo Inshiqoq surasida aytdi mana. Va yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Jahannamda yonadi chunki ahli oilasining ichida shod edi u. Nima qilsa qilsinki xursand bo'lsa bo'ldi edi u va oilasi. Kimga zulm qilsa ham, kimni haqqini yisa ham ahli oilasi bilan xursand, shod xurram bo'lsa bo'ldi edi u. Ana shu uchun endi jannatda u yoqda xursand bo'lish yo'q unga. Yoki Mutaffifin surasida İnna allazina ajramu kanu minal allazina amanu yadhakun. Jinoyatchilar iymon keltirganlarning ustidan kulardi. Va iza marru bihim yataghamazun. Mu'minlar ularni oldidan o'tib qolishsa, bir-birlariga turtib, ko'z qisib mazhara qilishardi mu'minlarni. Va idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Ahlilariga keyin borishsa bu zolimlar xursand bo'lib borardi, bopladim mana uni deb. Ya'ni musulmonlardan ustidan kulganidan zulm qilganidan xursand bo'lib ahli oilasiga borib gapirib berardi. U ham unga qarsak cholib kutib olardi, yaxshi qilsan deb. Ana shular hammasi jahannamda birgalashib endi bir-birlariga o'tin tashlaydi ustiga. Qanday dunyoda bir-biriga gijgijlagan bo'lsa. Ana shu uchun ham endi buni muqobilida Alloh mu'minlarni gapirganki, alal aroiki yandurun. Mu'minlar esa endi bugun فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ اَمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. Mu'minlar bugün ahli oilasi bilan surularda cennette oturup kofirlarda ustidan kulishadi. Cehennemni yonishiga qarablardi. هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Kofirlar qilgan ishiga jazolanarkan mı mana? Yoki jazolandi mı? Albatta. Demek inson qarash kerak, uyiga nima bilan qaytyapti. U g'uddayib kirib kelgan inson uyiga jahannamni ko'tarib, shayton bayrog'i ostida kirib kelgan bo'lishligi mumkin ehtimol. Thumma zahaba ila ahlihi yatamatta. So'ngra ahlini oldiga u kirilib bordi. Aula laka faula. Thumma aula laka faula. Aula vaylni ismi tafzili. Ya'ni masalan kabir desa katta degani. Akbar degani eng katta degani. Vayl degani jahannam degani bo'lsa, avla degani eng katta jahannam bo'lsin senga degani. Avla laka fa avla, eng katta vayl senga bo'lsin, yana senga bo'lsin. Summa avla laka fa avla degani so'ngra yana senga eng katta jahannam bo'lsin, so'ngra yana eng katta jahannam bo'lsin. To'rt marta ta'kidlayapti Alloh taolo. Qanday dunyoda kirilgan, g'uddaygan bo'lsa, to'rt karra vayl bo'lsin senga endi deyapti. Buni sababida tur marta takrorlanganligida birinchi ma'nosi ulamolar aytganki soddaqo, solla, kazzaba va tavalla. To'rtta ish qilgan bu odam chunki. Na tasdiqlamagan oxiratni, na namoz o'qimagan. Va yuz yolg'onga chiqargan va dindan yuz o'girgan.
Ana shu 4 ta ishiga jazo o'laroq 4 karra vayl tilinyapti unga. Demak, agar shuni bittasini qilgan bo'lsa, 1 karra vayl unga. Masalan, tasdiqlagan, ishongan, lekin namoz o'qimagan, 1 karra vayl unga. Tasdiqlamagan ham, namoz ham o'qimagan, yolg'on degan, yuz o'girgan, 4 karra vayl unga. Kim qaysini qilsa, ana shunga qarab ko'payaveradi uni vayli, ya'ni jahannam bo'lishligi va unga shunga qarab kamayaveradi. Yoki yana bir tafsiri bu 4 marta vayl takrorlanganligini. Avla laka fid dunya birinchisi. Al vaylu laka fid dunya degan. Vayl bo'lsin seni holingga dunyoda ham. Holingga voy bo'lsin hali. Fa avla va tezda hali yaqinda o'lishgan, o'liga o'limga borgan holatingda ham senga holingga vayl bo'lsin. Ikkinchisi ana shu. Uchinchisi summa, ya'ni so'ngra qancha vaqtlar o'tishligini ifoda qiladi-da so'ngra. Ya'ni qabringa kirganingdan keyin qancha vaqt yotsang yotasan-da bir kun tirilasan qiyomatda. Fa aula summa aulalak ana shunda qiyomatda ham senga yana vayl bo'lsin. Fa aula qiyomatda senga vayl bo'lgandan keyin hech qancha o'tmasdan qiyomatda jahannamga kirasan. Fa aulalaka finnar jahannamdan senga vayl bo'lsin. Demak, 4 ta vayl 4 xil holatida kelgan unga deyilgan. Aulalaka fid dunya Avla laka fil qabr, avla laka fil qiyama, avla laka fil nar. Ko'rayapsizmi? 4 karra senga vayl bo'lsin degani dunyoda ham holingga voy seni hali, qabrda ham holingga voy seni hali, qiyomatda tirilganingda ham holingga voy bo'lsin seni va jahannamga kirganingda ham holingga voy bo'lsin degani. Avla laka fa avla, summa avla laka fa avla. Mana shu tafsirni quvvatliligiga dalil, chunki oyatni qarang, avla laka fa avla deyapti. Birinchi avla bilan ikkinchi avlani fa bilan bog'layapti. Bu degani tezda degani. Chunki inson dunyoda yashaydi, tezda o'ladi. Lekin qabrga kirgandan keyin qancha vaqt, uzoq vaqt yotadi, to'g'rimi? Qiyomatga qadar. Shuning uchun ham summa deyapti keyin. Xuddi shunday, qiyomatda tirilgandan keyin ham tezda jahannamga kiradi. Shuning uchun ham qiyomat bilan jahannamni ham fa bilan bog'layapti. Summa avla laka fa avla deyapti. Demek tur karra, turta olamda ham unga holiga voyil bo'lyapti. Dunyo qabr, qiyomat va jahannamda ham. Mana bu aslida shaxsan bir insonga aytilgan, lekin oyatdan ibrat esa umumiy. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni Abu Lahabni uchratib qolib Abu Lahabga qarab aytganlar mana shu gaplarni. Avla laka fa avla, summa avla laka fa avla deganlar. Holingga voy bo'lsin seni dunyoda ham, qabrda ham, qiyomatda ham, jahannamda ham deganlar. Shunda Abu Lahab Rasulullohning ustidan kulib, Abu Jahl Rasulullohning ustidan kulib, "Sen meni qo'rqityapsanmi hali? Sen ham Robbing ham hech narsa qila olmaysan" degan. Alloh keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mana shu gaplarini tasdiqlab hech narsa qilolmaysan emas, hali senga dunyoda ham, qabrda ham, qiyomatda ham, oxirda ham, oxiratda ham holingga voy bo'ladi deb oyat qilib tushirgan mana shu kalimalarni. Sen ahlingga kerilib bording, xotiningga, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qilgan ozorlaringni kerilib gapirib berding, hali dunyoda ham holingga voy bo'ladi. Qabrda ham holingga voy bo'ladi. Qiyomatda ham, jahannamda ham holingga voy bo'ladi degan. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birinchi aytganlar, keyin buni tasdiqlab oyat tushgan deyilgan. Bu narsani hadis tarzida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan Imom Nasoiy rivoyat qilganlar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birinchi buni aytganlar, keyin buni tasdiqlab oyat tushgan. Lekin bu oyat umumiy. Qiyomatga qadar keladigan hammaga, kofirlarga umumiy. Har bir ummatda o'sha ummatni fir'avni bo'ladi deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Va bizning ummatimizni Fir'avni Abu Jahl deganlar. Demak, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlaridagi Fir'avn Abu Jahl. Hamma zamonni o'zini Fir'avni biladi. Oyat deyarlik, demak, mana bu oyatni asl sababi Abu Jahl haqida tushdi. Yoki Abu Lahab haqida desangiz ham bo'laveradi, chunki ikkalasining ham oqibati shunday bo'ldi. Abu Jahl dunyoda ham xor qilib o'ldirildi Badrda. Abu Lahab chirib o'ldi itga o'xshab. Dunyoda vayl bo'ldi ikkalasining ham holiga. Qabrda ham batariqa alo ularning holiga vayl bo'lyapti hozir mana. Alloh rasulining guvohligi bilan. Qiyomatda ham holiga vayl bo'ladi bularni
va jahannamda ham holiga voy bo'ladi bularni mana. Mana shu oyatda tur karra vayl tilanganidan aksidan dalil chiqadiki, ya'ni usul fiqh ilmida mafhumul muxolafa deydi buni. Agar kim yuqoridagi to'rt narsaga amal qilsa, tasdiqlasa, namoz o'qisa, yolg'onga chiqarmasdan oxiratni, dindan yuz o'girmasdan amal qilsa, unga tur karra xush xabar bo'ladi. Bushro laka fa bushro, thumma bushro laka fa bushro. Bushro laka fi dunya, bushro laka fil qabr, bushro laka fil qiyama, bushro laka fil janna. Ana shu mu'min yuqoridagi kufrlarni ziddini qilgan mu'min. Dunyoda ham unga xush xabar, qabrda ham unga xush xabar, qiyomatda ham unga xush xabar, jannatda ham unga xush xabar bo'ladi. Chunki bu Allohning adolati. Ayahsabul insanu an yutraka suda. Kin oyatda Alloh taolo inson behudaga ketadimi deb insonni yanada qiyomatga bog'laydi insonni. Sudan degani ya'ni behuda degani. Na uni jannatga solinmasa, naki uni do'zaxga solinmasa, shunday kelsa-da, shunday ketsa dunyodan yo'q bo'lib. Ana bu narsa yuqorida biz darsning avvalida aytganimiz inson hayot charxpalagini, hayotda inson o'zini hayot umrini bosqichlari, umrini sikli deyiladi. Hayot sikli inson. Mana shu narsani his qilishligiga chaqiryapti Alloh. Ey inson, sen o'rganding, har bir narsaning hayotini aylanish davri bor. Aylanib qaytib kelaveradi. Nahot senda yo'q bo'lsa shu qonun. Sen shunday kelsang-da yo'q bo'lib ketsang, to'xtab qolsa shu bilan. Har bir mahluqni hayot charxpalagi bo'lganidek aylanib kelaveradi shu charxpalak. Seni ham hayot charxpalaging bor. Tirilasan, yashaysan, o'lasangina emas, yana qaytib tirilasan. Ayahsabul inson ay yutraka suda. Behuda ketaman deb o'ylaydimi? Alam yakun utfatan min mani yumna. U irg'itib tashlanadigan bir manidan iborat nutfa emasmi o'zi? Qarang, insonni hayot charxpalagini tushuntirish uchun avvalidan insonga tanbeh boshlayapti Alloh. Boshidan kelaylik, sen kim eding? Hayot charxpalagingni qara, qayerdan chiqdi? Sen yo'q eding. Ta'bir joizsa charxpalagda kosalari suv tagida ko'rinmay yotganidek sen ham yerda tuproq bo'lib yo'q bo'lib yotganding, elementlardan iborat eding. So'ngra irg'itib tashlanadigan maniga aylandingmi? So'ngra alaqaga aylanding, summa kana alaqa, lahta qonga aylanding. Fa xaloqa fasawwa, so'ngra seni yaratib biz butun qildimi? Keyin hayotga keldingmi? Yashading, yuqorida aytilgandek kerilib xonadoningga bording, o'lding, shu bilan tugadimi hayot chaqpalaging? Yo'q. Suvni qara, suv qanday bo'ldi mana? Parlanib ketdi, bulutga chiqdi, yuqorib ketganga o'xshab ko'rindi. Lekin qaytib tushdimi yana suv bo'lib? Inson ham xuddi shunday yerga kiradi, yerda parlanib ketadi, yo'qolib ketadi. Lekin osmonga chiqib yo'qolib ketganga o'xshab ko'ringan suv qaytib tushgandek, inson ham yerga kirib yo'qolib ketsa ham qaytib chiqadi. Insonning chunki hayot sikli bu. Hayot bosqichi shu charxpalagi. Ana shu uchun ham insonni yo'qdan bor bo'lganligiga Alloh e'tiborini qaratyapti. Nimaga buni inkor qilasan? Qiyomatda qayta tirilish deydi. Qanday sen yo'qdan bor bo'lgan bo'lsang dunyoda, qiyomatda ham xuddi shunday yo'qdan bor bo'lib tirilasan. Endi nutfani Alloh taolo mani holatida yumna deb gapirgan. Yumna degani chiqarib tashlanadigan mani degani. Shunda uni majhul sig'asida keltirgan. Ya'ni yumna deyapti, yumni demayapti. Chunki inson o'zi biladi mana. Erkakdan chiqayotgan mani inson ixtiyorsiz chiqadi. U kelganda inson uni to'xtata olmaydi, chiqqanda inson uni chiqara olmaydi, o'zi chiqadi. Qanday chiqadi inson uni bilmaydi o'zi ham. Ana shu aslida bitta dalilki, seni otangni pushtidan seni ixtiyoringsiz, otangni ixtiyorisiz mani holatingda chiqarib olgan. Keyin onangni qornida urug'ligiga urchitgan, uni lahta qonga aylantirib inson qilgan. Buni biror holatida bosqichida na seni ishtiroking yo'q edi, na otangni ishtiroki, na onangni ishtiroki yo'q edi. Ular faqat asbobdek turib berardi shu yerda, yumna deyapti shuningdan. U manini kimdir chiqarardi, Allohu. Otang emas uni qilgan, onang emas. Yoki o'zing chiqmagansan sen.
majhul sig'asini keltirganini qarangda, qanday bir jarayonni sifatlab bergan bu mani chiqish jarayonini. Chunki erkak chiqarmaydi manini, u o'zi ham chiqmaydi mani, Alloh chiqarib oladi insonni belidan. Agar inson behuda ketishi kerak bo'lganda, yerdan element qilib olib seni maniga aylantirmasdan o'zi behudaligingcha yerdaligida tashlab qo'yaverardi Alloh seni. Agar inson behuda ketishi kerak bo'lganda, mani holatida ham mana inson biladi akromakumulloh qancha mani behudaga tushib ketadi hojatxonaga. To'g'rimi? Agar sen behuda ketishing bo'lgan kerak bo'lganda Alloh seni o'shanda yo'q o'zi behuda ketqizib yuborgan bo'lardi hojatxonaga. Seni mani holatingda insonga yaratib o'tirmagan bo'lardi. Agar behuda ketishing kerak bo'lganda laxta qonga aylanganingda ham tushirib qo'yaverardi homilani sendan, onangdan. Qancha homilalar tushib qolyapti mana behuda ketish kerak ekan ana o'shalar. Agar sen behuda ketishing kerak bo'lganda o'lik tug'ilarding onangdan. Yo'q, tirik tug'ilding. Agar behuda ketishing kerak bo'lganda chaqaloqligingda o'lib ketgan bo'larding o'zi. Qancha chaqaloqlar o'lib ketyapti mana. Demak, sen o'lmading, behuda emassan sen. Agar behuda ketishing kerak bo'lganda yashatib Alloh seni rizq berib, ne'matlantirib qo'ymas edi. Inson mana bu narsani yaralishi, shuncha bosqichlardan o'tib kelishligini tafakkur qilsa, aniq ishonib yetadi, demak men behuda kelmaganman. Chunki agar behuda kelganimda shuncha bosqichlardan birida behuda bo'lib yo'qolib ketgan bo'lardim o'zi. Qolib ketgan bo'lardim o'sha bosqichlardan birida, yo nutfa bo'lib hojatxonada, yo araqa bo'lib bir lattaga o'rab otib yuborilardim, yoki hayz qoniga aylanib akromakumlar tushib ketgan bo'lardi inson. Ha, hayz shunga bir dalil aslida. Aslida u ham urug'lik hayz. Lekin behuda urug'lik. Ana shu uchun qonga aylanib tushib ketadi mana. Ha, seni hayz qilib tushirib yubormadi-ku Alloh taolo. Demak, behuda kelmagansan dunyoga. Inson bugun bir uyni oldidan o'tadi. Haligi uy betonlari quyilgan, g'ishlari terilgan, tomlari yopilingan bo'lsa, faqat eshik derazalar o'rnatilmasdan to'rtta devor bo'lib chala qolib ketgan bo'lsa, haligi uyni oldidan o'tgan ishbilarmonlar qarab turib, shu uy bekor yotibdi behudaga. Nimang qurishibdi uni agarda bu uy qilishmasa? Shuni bir davom ettirib oxiriga yetkazib qo'ysa bo'lmaydimi, bekor yotibdi deb gapiradi inson, to'g'rimi? Ya'ni bir boshlangan binoni behuda emasligini inson his qiladi. Bekorga emas bu, nimadir qilish kerak endi bu uyni. Nimaga qurdinglar unda deydi. Inson binosini Alloh behuda qurganmi endi? Yarimigacha olib kelsa-da, o'lgandan keyin chiritib tuproqqa tiqib yuborsa-da, shu bilan yo'q bo'lib ketsa inson. Ha, bu charxpalak aylanadi, har yana qaytib chiqadi tuproq tagidan. Suv tagidan charxpalakning kosasi chiqqandek. Keyin inson jannati yoki do'zaxi bo'ladi. Bu mukammal mahluq behuda ketmaydi. Alam yakunu nutfatan min mani yumna, chiqarib tashlanadigan manidan iborat nutfa emasmidi u, deyapti. Summa kana alaqatan fa xalaqa fa sawwa. So'ngra laxta qon bo'ldi u. So'ngra Allohni yaratib butun odam qildi. فجعل منه الزوجين الذكر والانثى. Undan erkak ayol juftlarini qildi. Ya'ni insonda shak bo'lishi mumkin. Men tuproqqa aylanib ketsam, hamma tuproqqa aylanib ketsa, bu bir xil tuproq meni boshqa odamdan Alloh qanday ajratadi? Hammamizning tuprog'imiz bir xil tuproq bo'lib ketadi-ku. Desa, Alloh shunga ishora qilyaptiki, bir xil manidan seni biringni erkak, biringni ayol qilib qanday ajratdi? Manini mikroskop ostiga qo'yib qarasangiz bir xil hammasi. Shundan birini erkak qildi, birini ayol qildi. O'sha mani nimadan chiqqan? Tuproqdan chiqqan element bo'lib. Inson ham tuproqqa kirsa, ertaga shuning uchun qaytib chiqishligi hech qanday ajablanarlik narsa emas u. Qanday manini erkak ayolga bo'lgan bo'lsa ajratib, seni ham boshqadan ajratib, xuddi shuni tuproqdan qayta tiriltiradi. Alaysa zalika biqodirin ala an yuhyiyal mauta, deyapti. Ana endi shu zot o'sha o'liklarni tiriltirishga qodir emasmi? Seni tuproqdan element qilib, erkaging, ayolingni ajratib, mani qilib dunyoga keltirgan zot. Seni boshqa o'liklarni ham, oyatiga qarang oxirida. Senigina qayta tiriltirishga demayapti, nafaqat sen, har qanday o'likni qayta tiriltirishga qodir emasmi deyapti. Alaysa zalika biqodir? Bala. Albatta qodir. Shuning uchun ham hadis kelgan Abu Davud rahimahullohning sunanlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man qara minkum
وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونَ فَانْتَهَا إِلَى قَوْلِهِ أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ فَلْيَقُلْ بَلَى وَاَنَا عَلَى ذَلِكِ مِنَ الشَّهِدِينَ Kim eğer de sizlerden Vattin suresini okusa da أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ degen cevabı kese Allah hakimlerinin hakimi emas mı dese bela desin. Elbette Allah hakimlerinin hakimi men çünkü guvahman desin degenler. Hatta şuyundek kimiki la uqsimu biyawmil qiyama suresini okusa da أَلَيْسَ ذَلَكَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يُحْيَ الْمَوْتَى Ahirge ayeti geçse, ana şu zat uliklerde tırtırış ki indi qadir emez mi degen cevabı geçse, bela desin degenler. Elbette qadir. Ve kimiki وَالْمُرْسَلَاتِ suresini okusa ve فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ degen ayet geçse, bu geplerden ki yine ular nimani kütar iman kiltirish uchun degen ayet geçse, آمَنَّا بِاللَّهِ desin. Allah ki iman kildirdik desin degenler. Demek bana kıyamet bilen başlangan sura kıyamet bilen yakullandı. Hulasa suradan umumi nazar soganimizda insanın hayat siklini o'rgatarken. Hayat bosqichlarini yani. Hayat çarpalagini o'rgatarken. Qayerdan kelyapti insan, qayerga ketyapti ve bunu asnosida hayatta nima ishlar qilyapti. Albatta bu suranın ma'nolarida hamma narsani gapirdik demeymiz. Ko'p gaplar qolib ketdi surani asnosida. Allohning kalomini ajoyiboti tugamaydi. Bu yerda biz asosiy ma'nolarga urg'u berdik. Mana shu bilan mana qiyomat surasining tafsirini yakunlaymiz.